Yok Mülüş daha. Bugün dersin bir yakınımız. Dede neyi mektepte burma yapsız? Dana kızım. Hava sağ dedim ko kızım. Kesel bu komeyle değil mi? Hama bor yaptı ko dede. Sizler hamme mi sizler? Min tayyor manaka. Ketdim mi? Kanı meni bir up koyular çi. Geliler. Gel bakayım. Üyden çıkmasından dersleri yeni kılıyınlar. Geliştik mi? Geliştik. Hadi bakalım. Yaxşı. Dedem birileri çok rol takı yaptılar. Kim dursun ki? Görüşürüz. Kimse burnunu hiç kim taşkarıya çıkmasın. Hatta sinirin hem. Ne kereye bozsa taşkarıdakiler ya idiler. Hava turamayın. Taşışlarız yeterli. Biz ne öyle vermeyin. Bırak ne kereye mi? Dön Johnny sağ olsun. Bıptı hayır. Koşkunca. Hayır. Biz ne uyge kamap koyup, bırak yerge borsa, Derya hanım ne abarada. Senem hanım bu sen, seni hem yollarda o bir adılar. İlacı bağırı çektiyat buluyorlar. Kov kocayım. Hiç kim içkeriye kırmasın, hiç kim taşkarıya hem çıkmasın, hop mu? Kov bolada efendim. Bu nimasi, Memati? Ehtiyot choralarini ko'rish kerak deb o'ylagandim, og'a. Meni qo'rqoq deb o'ylashlarini xohlaysanmi? Jo'natib yubor hammasini. Gönder şunları. Görüşürüz abi. Koş, koş, sen men bilan ketasan. Qani tez bo'l, nimani kutyapsan? Peki abi. Xo'p bo'ladi. Bo'l. Bugün tatlı sevgen kişinizni uçratasız. Biz ne yan şu kural kabı zayn bozken? Güllü, hızmat emi? Bu kandı o çilerdi. Emi, huda hakkı şu kuralını çıkarma. Bir gün ya o ziyini ya bizni atıp koyasan. Bunda kılma huda hayrini versin. Güllü, hala bunu şükür. Maylimi bir ko'rsam. Bunday demang, Sayfit og'a. O'yinchoq emas bu. Ustalik bilan otsangiz, gumburlashidan biror tirik jonni yoningizga kela olmaydi. Barakalla jiyan. Texnikani tushunish ham bir mahorat. Bu senga do'konda yog' sotish emas. Güllü oturavermesinden kural muayene yapacak. Keçi akşam iki de arzuyum royapka çıkışını hakladım. Birincisi seni yaşında bulup bacara almayan işlerimini kılış. İkincisi öz ciyanım buluşunu hakladım. Jüdayem hakladım. Yani ciyaniniz de bilin. Menesi sizin yaşlıkınız bulayım. Emi, bu deyman ciyanin gelip bizni unutup koydun kemese. Endi savolimga cevap beriler. Kim tug'ishgan, kim o'g'ayligini o'shanda ko'ramiz. O'lim sizga qanchalik yaqin? Ko'zimni oqu qarosi qadar yaqin. Har bir nafasim qadar yaqin. O'lim bana
Oğlum iki vingizden hem kure. Menge yakırrak. Şimdi beni dinleyin. Yapın mı iştin? Olur da başımıza... Bırar nama sadır bulsa. Hatta ki satkıllık yüz verse ham. Bu satkıllık bu meyde. Hükümdarını mazlum yolga solalmaydı. Aka. Ha? Nimalarni o'ylayapsiz? İdoraya boraylik keyin aytaman. Nemati, kecha nima gaplar bo'ldi? Shevkoga navbat kelgan chog'. Uni chaqirib o'ldirmasa, Emi o'ldiradi. Emi o'ldirmasa, Polat o'ldiradi deyshepti. Bu taqdir. Kim o Polat? Emining jiyani. Menga qara, shu tushgan chuquringa seni ko'maman, eshitdingmi? Ehtiyot bo'l. Memati, shu Emmi uriyolim da. Emmi bilan uchrashaylik. Qismat ishini bir ko'ramiz. Taqdirimiz haqida gaplashib olamiz. Nima ekki qilsak ham o'zimizni mardlarcha tutamiz. Or nomusimizni yerga urmay mag'rur bo'lamiz. Unutmanglar, eng buyuk mag'rurlik bey afandilikdir. Aytmoqchi bo'lgan gaplarim shu. Sizlarni bir-biringizga omonat topshirdim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalom. Xush kelibsizlar. Tashrifingizdan bag'oyat xursandmiz. Uzr Emi, aytmay kelaverdik. Deryo qizingiz Emini ko'ray deb hech qo'ymadi. Bu qizlarning ishi emas dedi, ammo erkaklar yigitlikni sendan o'rgansin qizim. Yaxshi qilibsizlar, xush kelibsizlar. Marhamat. Qalaysan, jon Polat? Xudoga shukr, xush kelibsizlar. Deryo, bu Polat. Emini jiyani. Bizni jigarimiz. Mamnunman. Men ham. Sabr toqat tilayman, Emmi. Alloh yaqinlaringizni didorini nasib etsin. Rahmat. Alloh oson o'lim nasib etsin, ilohim. Emmi, ruxsat bersangiz, bu yerga kelishimizning asosiy sababini aytsam. Polat ukamga kichkina bir sovg'am bor edi. Jon Polat. Do'sting do'stim, dushmaning dushmanim deganding. Qurolimiz ham, yuragimiz ham bir bo'lsin. Rahmat. Alloh ishlatishni nasib etmasin. Xudo yaxshilikka ishlatishga nasib etsin. Kechagi mavzuga qaytadigan bo'lsak, Shevkoga bir javob berishimiz lozim. Izn bersangiz, otilgan o'q biz tomonga qaratilgan. Gap Shevkoga javob qaytarishda emas, Shevkolarga javob berishda. Shevko ketsa boshqasi keladi. Men Shevkolarning o'rniga chaqirlar, Polatlar kelishini xohlayman. Bu xususda so'nggi fikrim shu. Otilgan o'q faqatgina nomardlarni emas, mardlarni ham o'ldiradi. İşlerimiz zırvacını versin ilahim. Hayır Emi. Bizge ruhsat yandı. Hala çayımızı içmediniz ki. Ruhsat versiniz. Ne çare? Deryo kızım mı haklayan peytinde op gele ver. Op kime kursun çe? O zizi ihtiyat kılın. Siz ham. Ayollarni duosidan qo'rq. Duo qilishadi-yu, qurollarini ishlatishmaydi. Aqllarini ham ishlata olmaydilar. Xullas kalom, hech kimdan qo'rqmasang ham, ayollardan qo'rq, jiyan. Hayotimda faqat bir marta qo'rqqanman. Bir ayolni yo'qotib qo'yishdan. Lekin baribir yo'qotdim. Endi qo'rqadigan ham,
Yok otadigan ham hech narsam yok. Mana shunaqa. Salom xolajon. Salom. Xaliyam xonasidan chiqmadimi? Yo'q qizim. İçkeriden kuflav egen. Xonasidan chiqmayapti. Ovqat ham yemayapti, gapirmayapti ham. Faqat uxlayapti. Kirib ko'raychi, balki ko'ndirarman. Nega yig'layapsan? Yig'layotganim yo'q. Yig'layotganingni ko'rib turibman-ku, Elif. Sen o'lgansan deb o'ylagandim. Juda qo'rqib ketdim, Ali. O'lgan bo'lsam yo'lingda turib, sochlaringni qanday silardim? Shu paytda nega yig'layapsan, uyquchi? Qani tur, biror yerga boramiz. Qayerga? Qayerga borishni xohlaysan? Alini yonika. Jonpolat. Jonpolat mı? Juda soz. İsmoil Jonpolat kabi edi. Tashkilotning maxsus odamlaridan biri edi. 100 yil bo'pti. Demakki 100 yil o'tib taqdiri bir xil odamlar dunyoga kelar ekan. Biz ham davlat bo'lib 100 yilda bir xil taqdirni boshdan kechiryapmiz. Yo'qotilgan hududni qaytarib olish uchun yengilmas deya e'tirof etilgan nemis hukumatı yonida jangga kirgan Anvar Pasha oxir oqibat büyük imperatorlikning inqiroziga sabab bo'ldi. Yurti uchun jonini berishga tayyor millionlab Mahmud, Ismoil, Jonpolatlar ham bu parchalanishni to'xtatib qolish olmaydi. Lekin biz to'xtatamiz jigar. 100 yil oldin qila olmagan ishimizni bugun qanday qilamiz? Bizning tarix 100 yillik emas, 1 yillik. Qo'rqoq, sotqin siyosat bilan bizning ishimiz yo'q. Xoh ichkarida bo'lsin, xoh tashqarida. Gazeteler bizden hali onu soruşadı, hali bunu soruşadı da bir yazışı yapıyor. Kerey bulsa Irak'a kiramız. Bağdat'ın nazarat astıya olamız. Olamız, öldüramız. Bu vatan için canımızını veramız. Ama... Onlar tarafı da bulduk. Baronlar getirken geç geldi. Şimdi kim Mahmud'un kanı için talaşadı? Ben canımını ham veramam. Başka milyonlar adamlar ham yaşadı. Lekin nima o'zgaradir, shef? Yangi baronlarning kelishga emasligini vaqt ko'rsatadi. Biroq vaqt o'zgartira olmaydigan haqiqat. Baronning bu jangda ko'proq non yeyishidir. Tezroq harakat qilishimiz kerak. Zinalardan 1-2 emas, 4-5 talab sakrab, qisqa vaqt ichida tepaga, baronga yetib olishimiz lozim. Turkiya xavfli sinovga kirdi. Xususan baronning xalqaro aloqalaridan xabardor bo'lishimiz darkor. Har kuni Anqaradagi mehmonxonalarda Shimoliy Iroqdan kelib ish yurituvchi xodim sifatida ro'yxatdan o'tgan terroristlar va shu yerdagilar o'rtasida uchrashuvlar bo'layotgani haqida xabar kelib turibdi. Aminmanki, baron ham ular bilan bitim tuzadi. Amerika bilan birga Iroqqa kirishimiz deyarli aniq bo'ldi. Nima uchun biz va nima foyda qilamiz? Bu savollarning javobi juda oson. Eskilik bilan urushda g'alaba qozongan hukumat bizning hukumatdir. Bu qashqirlar makonida nega biz ish yurityapmiz degan savolning ham javobi shu. Lekin qanday foyda ko'rishimizga kelganda, hech narsa Mahmudning bir tomchi qoni kabi qadrli bo'la olmaydi. Bo'pti. Mana buni eslab qol. U bu narsaga ehtiyojing tug'ilsa, shu raqamga qo'ng'iroq qil. Shuni esingdan chiqarma. Birinchi raqam kod. Istagan ma'lumoting istagan joyingga ishonchli tarzda yetkaziladi. Makonga qaytamiz. Chaqir bilan Emini hayotini saqlab qolganingdan xursandman. Lekin faqat jon qutqaruvchi emas, jon oluvchi bo'lib ham nom qozonishingni xohlayman. Unutma.
tez orada cevap kaytarmasaylar, biringiz öldürülasiz. Ming marta olmayman. Ammo istasangiz ming marta öldiraman. Endi farqi yo'q. Endi qayerga boramiz? Bilmayman. Ke bugun xotira kuni qilamiz. U bilan birga borgan joylaringga boramiz. Nima bo'ldi? Ali borgan yerga borishni xohlayman, lekin bir o'zim. Unday qilmaylik. Birga chiqdikmi, birga boramiz. Uyga ham birga qaytamiz. Jonon, yolg'iz boraman dedim. Mashinadan tush. Elif. Jonon, shunday qilsang, menga katta yaxshilik qilgan bo'lasan. Iltimos. Nima qilyapsan? Ali. Sen borgan yerga boraman. Demak, o'lmagansan. Yashayapsan-a? Demak, o'lmadin, yashayapsan-a? 5 daqiqadan keyin birga bo'lamiz. Beraber yashaymiz. Ko'raychi, bu avtohalokat deganlari qanaqa bo'lar ekan? Shu paytgacha kutdim, kelmading. Sen men uchun yashamasang, men sen uchun o'laman. Qayerdasan? Ali. Ali. Qayerdasan? Qayerdasan? Ketyapsizmi? Dam olish kerak, jiyan. Ertaga ishimiz ko'p. Sizlar ham dam olinglar. Xayr, sog' bo'ling. Men kelgunimcha jim o'tir, bo'ptimi? Birga boraymi? Bu gaplaringni emi eshitmasin. Hattoki tashab kelishimga ham zo'r bo'ldi. Bundan keyin meni qo'rqdi deyishlarini istamayman, deyman. Cool.
Arslanmısan, arslanmısan. Ruhsatsız kiripsen. Arslanlar keçesi okuladı. Uyunu uzumuzniki deb bildik ve ruhsatga hojat yok deb o'yladik. Makoninga ham, maqominga ham xudo yor bo'lsin. Xizmat. Bu vatanga seni ko'p xizmating singan, buni inkor etmayman. Nomus bilan yashading. Doimo qadringni bilding. Xizmatlaring haqqini boshqacha to'lash imkoni bo'lsa ham, taqdirning senga so'nggi yozgani bor. Biz hayotimizda doim to'g'ri deb bilganimizni qildik. Davlatimiz to'g'ri yo'ldan ketsa, davlat yonida. Davlatning yo'li noto'g'ri bo'lsa, millatimiz yonida bo'ldik. Bizning nazarimizda davlat millatga xizmat qilishi darkor. Agar bizga biror xizmat bo'lsa, bilasan, hech qachon yo demaganmiz. Hozir ham shunday. So'nggi xizmat, so'nggi nafasimiz bo'lsa ham. Nomsiz qahramonlar bu vatan uchun nimalar qilishmadi. Sen kabi qahramonlar bor ekan, davlatimiz ham bor bo'ladi. Davlatimiz bor bo'lsin. Uning uchun bir emas, ming jonim fido. Qurolni belimizga qurol bilan otilishimiz uchun taqqamiz. Faqatgina bizga o'q otadiganini yuzini ko'rishni istaymiz xolos. Lekin baribir qarshimizda o'sha yuzni ko'rgach shoshilib qolamiz. Yana qanday xizmat bor? Shuni bilmoqchi edim. Senga o'xshab nomus bilan yashagan insonning bu dunyodan ketishi olamni ostin-ustun qilib yuboradi. Shundan keyin Po'lat bo'ynidagi qarzni uzib, amakisining qonini yerda qoldirmaydi. Olam sen kabi odamning qasosini olgan odamga hurmat ko'rsatadi. Shunday emasmi? Omon bo'l. Zohiran deganlaring to'g'ri, endi botinini eshitaylik-chi. Aytmoqchi bo'lganim shu emi. Po'latning aliyligini bilmaganlar uni o'lgan deb o'ylashadi. Uni kimligini biladigan inson faqat sen va men. O'zing bilasan. İki kişi bilganlarsa sır emas. Hatta sen bo'lsang ham sır değildir. Vatan omon bo'lsin. İnne lillahi ve inne ileyhi raciun.
Xudo sabr bersin. Allohning irodasi. Bandalik. Xudo sabr bersin. Allohning irodasi. O'zingni ehtiyot qil. Rahmat. Xudo sabr bersin. Duran Emmi hammamiz uchun qadrli edi. Sen Emmi'nin jiyani ekansan. Allah senga uzoq umr bersin. Rahmat. Qoch bu yerdan, hozir vaqt emas. Men o'zim bilaman. Qo'y, hamma o'z ishini qilsin. U juda yaxshi inson edi. Rahmatlining xotirasiga bir chal. Bu uy endi senin uyin. Bular esa Emmidan yodgorlik. O'lim haq hammani boshida bor. Emmidan birgina meros qoldi Sayfid aka. Qasos. Ha, bu bizni qarzimiz, ammo sabrli bo'lish kerak. Avval pichoqni chiqarib, keyin shukrlar aytasan. Sabr qilmaganimizda shukr derdik. Endi shef qo'sh shukr desin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsizlar. Sen haq bo'lib chiqding, Jonpolat. Bu yerda o'ylanib o'tiraverimasdan ishlarni amalga oshirganimiz ma'qul edi. Menga Shevkoning manzili kerak. Bunday gaplarni bu yerda gaplashmaylik. Unda gaplasha oladigan joyga boraylik. Bizning idora ma'qul. Tog'a, ta'ziyaga kelib ketuvchilar bo'ladi. Siz shu yerda qoling.
Biror tentaklik qilmanglar. Men siz hech ishga qo'l urmanglar, xo'pmi? Bir gap bo'lsa sizni xabardor qilaman. Umar ota. Men Alifni ishga. Boshidan boshlashga keldim. Har kuni Ali uchun o'lishdan ko'ra Ali uchun yashashni o'rganish kerak ekan. Menga yordam bersangiz. Unday bo'lsa, birlamchi Elif uchun yashashni o'rganish lozim. Elifni Elif qilgan. Elifni yashashga o'rgatgan Ali edi ota. Biz Ali tufayli mehr muhabbat hissini tuydik. Sir tutishni o'rgandik. U biz uchun jondan ham aziz edi. Jondandir. U hammamiz uchun qadrli edi. Elif uchun esa ham yor ham yorondir. Faqir uchun g'amdir, alamdir. Kel hikmatim, kel, kel eshitda xulosa qil. Nazifa xonim bilan bir necha yil farzand ko'rishni xohladik. Ko'payishni istadik. Bittagina bola istadik, jon istadik. Doktorga ham bordik, tabibga ham bordik. Nazifa xonim bilan shu yoshgacha ajrashmasdan yashadik. Xullas kalom, Xudo bizga farzand bermadi. İki can bir bulup bir can istedik. O ham Allah'ın bergen canı. Belki mendendir, belki senden, belki Allah'tan dedik. Bir mertte yetimhane gelen vardık. Bu yerde ham umidlerimizin çilparçın kılıçtı. Bola asrav alış için boş urup yillep kütü etkeller vardı işte. Mayla dedik, umid kıldık, dua kıldık. Allah duoyimizni qabul qildi. Bizni chaqirishib, mana siz o'g'lingiz deydi. Uni yaxshi tarbiya qilishingizga ishonaman. Siz xavotir olmang. Hammasi uchun rahmat. Xudo omadingizni bersin. Alloh rozi bo'lsin. O'z farzandimizdek ko'ramiz. Iltimos. Xayr. Ali bizni kuldirar. Kuldirgan yuzimiz bo'ldi. O'zimiz Ali bo'ldik, so'zimiz Ali bo'ldi. O'z o'g'limiz bo'ldi. Ulg'aydi, katta odam bo'ldi. G'ururni ham unda bildik, muvaffaqiyatni ham unda ko'rdik. O'yin o'ynab, bir-biringizni boshingizni yorishingiz, yoringizni erkalashingiz yoqimli edi. O'g'limning umri go'zal edi. Ama bu takdiri ilahi. Oğlumni bergen oldu. Demek nefes bergen için yaşaşını o'rganishimiz kerak. Mana şu nefes senin olgan nefesin. Hikmatning chiqargan nefesi. Naimdan chiqqan havo. Dünyasiga, dünyasiga, aldanma dünyasiga, dünya meniki degenning bordik ta'ziyasiga. Bugün esa duran emmini tuproqqa qo'ydik. Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. U haqda ba'zi narsalarni bilib-bilmay gapirdim, lekin u bizga qiyin paytda yordam bergandi. Alloh dargohida qabul etsin. Su to'g'oni su yo'lida buziladi. Bu mamlakatda biz bilmagan narsa juda ko'p. Hammasi chalkashib ketgan. Barcha sirlari bilan ketyapti. Bu yo'ldagi ishlarni hammasini davlat biladi. Duran Emining ishi ham ularning fikri bilan bo'lgan. Mayli sizlarni qiynamay qo'ya qolay. Hikmat. Hatto sen kichkina ustaxoningda turib hamma narsadan voqifsan-u, buning sirliligi qoptimi?
Tentak bolam. Sir kishining ichida bo'ladi. Bir siring bo'lib, uni boshqasiga aytsang, umring bo'yi shu sirning quli bo'lasan. Agar ichingda saqlay olsang, o'sha sir sening quling bo'ladi. Shuning uchun ikki kishining bilgani sir emas. Shevko uni pisand qilmaslik xato. Hamma bunday paytda yaxshilab qo'riqlanadi. Shunday borib boshini majaqlasa bo'ladigan odamlardan emas u. Rejali ish qilish kerak. Dala hovlisi borligini bilaman. Agar u o'sha yerda bo'lsa, hujum qilish muammo emasdi, ammo u yerni tark etganiga ko'p bo'ldi. Idorasida bo'lmaydi. Yerni 7 qavat tagiga kirib ketgan bo'lsa ham topamiz. Xudo xolisa. O yashirinadi deb o'ylamayman. Qo'riqchilarni ko'paytirgani uchun bizdan hujumni kutmaydi. Biz u kutmagan vaqtda hujum qilishimiz kerak. Bir iziga tushib olsak, masala hal bo'lardi. Bu ishda bir sir bor. Kim o'ldirdi shu Emina? Agar juda yaqinliklarni bilmaganimda chaqir o'ldirdi derdim. Nima farqi bor xo'jayin? Kim o'ldirsa o'ldirdi, hamma bizni o'ldirdi deyapti baribir. Farqi shundaki, Emini kim o'ldirgan bo'lsa, u yo chaqirni yo meni o'ldirishga harakat qiladi. Kimdir o'yin boshladi. Atrofiga odam to'plab, endi o'yin o'ynayapti. Eshitaman. Xizmat efendim. Ha, xo'p bo'ladi. Hozir. Ko'ramiz bu fitnani kim hozirlagan ekan. Menga qara, idorada hech kim qolmasin. Odamlarni yo'qot. Biroz muddatga bu yerdan ketishsin. Xo'p bo'ladi. Rahmatli hatto belidagi qurolini ham olmadi. Juda g'alati. Bu ishda qandaydir sir bor. Eshitaman. Xo'p bo'ladi afandim. Mana yana bitta sir. Bir joyga borishim kerak. Shu uchrashuvdan keyin sir ochilar. Balki bir iz topib masalani ham yecharmiz. Sen meni shu yerda kut, Jon Polat. Şu yerde kutuylar.
Merhamet. Otur Şevko. Sen bilen ahirgi uchrashuvimizda sana olay çıkarmam. Muammo çıkarmasligin lazımligini aytgan edim. Sen nima qilding? Chaqir bilan Emini öldirmoqchi bo'lding. Bizga buni sababini tushuntir. Emi o'z yerimda meni haqorat qildi. Odamimni o'ldirib oyog'im ostiga tashladi. Chaqir bilan oramizda hech narsa yo'q edi. U qarindoshimdan pul olib meni haqoratladi. Men ham bu haqoratlarga chiday olmasligimni ko'rsatdim. To'g'rimi? Yolg'on. Emini yo'lini kesmoqchi bo'lganda, oladiganini oldi. Mendan hech narsadan hech narsa yo'q pul talab qildi. Men ham unga shunday javob berdim. 200 lamachiligi uchun hech bir foyda topmadi, topmaydi ham. 200 lamachi sensan, sensan, sensan. Tortishni bas qilinglar. Sizlarni oxirgi marta ogohlantiryapman. Bu yerdan kelishmasdan chiqsangiz va tuzilgan bitimga amal qilmasangiz, butun olamga ibrat bo'lishi uchun ikkovingizni ham yo'q qilamiz. Biz hamma tomonni teng tutishga majburmiz. Hozir ikki oradagi urush hammamizga ta'sir qiladi. Hech kim bizni ruxsatimizsiz biz tuzgan bitimni shaxsiy adovati yuzasidan buzib yer bilan bitta qila olmaydi. Qolgan qoldi. O'lgan o'ldi. Bundan keyin qoladiganini ham, o'ladiganini ham biz aniqlaymiz. Endi yarashinglar. Şevko. Senden oladigan bir canım var. Bugün bo'lmasa ertaga. Meni ham oladigan yana bitta canım var. Ko'ramiz. Meni o'ldirgan chaqirni ham o'ldirsaydi, qo'shaloq bayram qilardik. Mayli. Chaqirni bayramini boshqa payt qilamiz. Savash, Xobishga telefon qil, bizga sovg'a jo'natsin. Alo. Kechqurun o'tirishi bor, eng yaxshisini tayyorlab qo'y xo'jayin uchun. Nere
Qayerga yo'qoldi bu jon polat? Rahmatxonadan so'rab ko'rayman. Bu yerda ham bo'lmasa kerak. Seyfini tashvishga soldi. Hammani oyoqqa turg'izadi. Qayerda eding jon polat? Shevkoni inini topdim. Kirish juda qiyin, ammo bir nechta odam bilan gaplashsa bo'ladi. Qanday topding? Tashqarida 8 ta kamera bor ekan. Kirish chiqishiga 2 kishi qarab turibdi. Tashqarini 6 kishi qo'riqlayapti. Kirish eshigida ham 2 ta kishi bor. Ichkaridagilarni sen hisobla. Polat. Jon Polat. Meni eshit. Koshki hamma narsa o'ylaganingdek oson bo'lsa. İçimni it tırnayapti. Aslida men bu gaplarni gapirib o'tiradigan odam emasman. Sen aytamoz, ishimni qiyinlashtirma jon polat. Beshtaman. Shevkoni giribonidan olishni xohlardim, ammo uni qo'llarini olishga majbur bo'ldim. Sen bilmaydigan narsalar ham bor. Hozir bularni senga tushuntirsam ham tushunmaysan. Afsuski, hozircha Shevkoga hech narsa qila olmaymiz. Davlat uchun ishlaysanmi? Bu nima deganing? Men faqat o'zim uchun ishlayman, jon polat. Unday bo'lsa, Shevkoga hozir o'q emas, bitta tosh otilsa ham 7 sulolamni yo'q qilishadi. Bu Shevko chaqir masalasi emas, umuman boshqa narsa. Meni sulolamda birgina Emi qolgandi. Endi yo'qotadigan hech kimim yo'q. Jon Polat. Agar Shevko olsa mendan ko'rishadi. Bilaman, sendan bitta jon qarzimiz bor. Buni to'laymiz. Ammo chaqir akangga quloq sol. Nima ish qilish kerakligini yaxshi bilaman. Bu gaplarni senga kim aytgan bo'lsa o'shanga ayt. Sen va oilang menga qadrli. Qadrli biror ish qilmayman. Jon Polat. Biroz kut, oxirini o'ylamasdan ish qilmaylik. Hamma ishning oxirini o'ylagan qahramon bo'la olmaydi. Qo'lim sinib qolsa ham u bilan ko'rishmasligim kerak edi. Nimalar bo'lyapti, Nemati? Palov sotganimizda bunchalar muammolar yo'q edi. Orqasidan boraymi? Nima dedingiz? Yonida bora olmagandan keyin orqasidan borishdan nima foyda? Mehmoningiz keldi efendim. Go'zal ekan. Kepsiz, marhamat. Hojayin mehmoningiz keldi. Salom. Xush kepsan, go'zal. Viski ichasan? Albatta. Qulab qolma tag'in. Bir soatdan keyin o'zingning ahvolingni ko'raman. Polat Alemdar Shevkoni o'ldirishga kelganini ayt. Afandim, Polat Alemdar xo'jayini o'ldirishga ketdi. Ehtiyot bo'linglar, ro'zi bo'lmasa kerak. Ustini kiyib ol. Ne oluyor?
Neç kişi eken? Koşayın, hiç kimi korumadık. Birinci kavattaki yigitlerini öldürüştü. Allah cezayını versin. Paramı ver. Bula koy. Işla. Men hech narsa qilganim yo'q. Xo'jayin, shu yerda turing. Kimsan? Nima istaysan? Polatman. Kim uchun jon Polat? Kim uchun jon oluvchi Polat? Joningni istayman. Seni chaqir jo'natdim. Emi jo'natdi. Qasosimni ol dedi. Emini men o'ldirganim yo'q. O'chir. O'chir dedim. Seni darrov o'ldirmayman. Ammo endi itdek hayot kechirasan. Seni o'ldirmaganimga ming pushaymonlar yeysan hali.